Bilamizki, protein asosan go'sht, tovuq, baliq, tuxum kabi qimmat mahsulotlarda bo'ladi, ko'p miqdorda bo'ladi. Iqtisodiy taqchillik davrlarida tushunamiz, qiyin bu narsalarni olib bolalarga yedirish. Shunday holatlarda oilalarga nohot, mosh, loviya kabi o'simliklarni dondunlardan ko'proq iste'mol qilishlarini tavsiya qilamiz. Misol uchun bir piyola pishgan loviyada 3 yoshli 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolani bir kunlik protein tavsiya qilingan protein normasi mavjud. Bu deganiki, butun kun faqat shu narsalar bilan boqish kerak emas bolani. Bolani taomnomasida xilma-xillikka e'tibor berish kerak. Aytaylik, shu proteinning o'rnini bosadigan nohot, loviya, mosh bo'lsin, meva sabzavotlar bo'lsin, sut mahsulotlari bo'lsin, bular hammasi bolaning kundalik taomnomasida o'rin olishi kerak. Yana bitta muhim jihati, masalan, go'sht mahsulotlarini aytdik, nohot, mosh, loviya kabi o'simliklar bilan almashtirish mumkin, lekin ularni to'g'ri tayyorlab berish ham juda muhim. Xususan ularni kamida 10-12 soat suvda ivitib qo'yganimizda hazm bo'lishi osonlashadi. Tarkibida mavjud bolani sog'lig'i o'sishi uchun muhim bo'lgan unsurlar organizm tomonidan yaxshi qabul qilinadi. Shunday hollarda. Masalan, go'sht mahsulotlari buyrak yoki jigar yoki suyak deylik, ular ham go'shtning o'rnini bosa oladimi? Albatta, qarang. Aslida bular go'shtga nisbatan ancha arzon hisoblanadi. Arzon bo'lishiga qaramay, halol qilingan bu qismlari, hayvonlarning halol qilingan bu qismlari juda ham foydali unsurlarga, vitaminlar, minerallarga boy hisoblanadi. Hatto aytaylik, iqtisodiy imkoniyati go'sht olib oilasiga yedirishga yetmaydiganlar uchun haftada bir marta bo'lsa ham yoki 2 haftada bir marta bo'lsa ham ozginadan jigar yedirib turishi ham juda katta yordam bo'ladi bolani o'sishida, chunki jigar A vitaminining deposi hisoblanadi. Vitaminlar haqida gapiryapsiz. Bilamizki, turfa xil vitaminlar asosan meva sabzavotlarda bo'ladi. Deylik, yoz oylarida meva sabzavotlar bozorlarda mo'l va narxi ham cho'ntak ko'taradigan darajada. Lekin meva sabzavotlar bo'lmagan qish oylarida deylik, ota-onalar ularni o'rniga nima berishlari mumkin farzandlariga yoki qimmat bo'lgan vaqtda? Qish oylarida quritilgan meva sabzavotlarni iste'mol qilishni maslahat beramiz. Yana bir yaxshi tomoni, quritilgan meva sabzavotlarni vitaminlardan tashqari mevalar, asosan sabzavotlardan ham ko'ra ko'proq mevalar vitaminlarga boy, mikroelementlardan temir moddasiga boy hisoblanadi. Bilamizki, ko'pincha yetarlicha shu ovqatlanmagan, foydali mahsulotlarni qabul qila olmagan bolalarda kamqonlik ko'p uchrab turadi. Quritilgan o'rik, misol uchun, juda foydali kamqonlikka qarshi kurashda ishlatish mumkin shu narsani yozda. Yoki aytaylik, shunga ham imkoni bo'lmagan oilalarga qo'shimcha vitaminlar qabul qilishni, qo'shimcha sifatida vitaminlar qabul qilishni maslahat bergan bo'lar edim. Dori shaklida. Har xil xayriya jamg'armalariga, o'zlari yashayotgan hududlardagi xayriya jamg'armalariga murojaat qilishsa, bu masala bilan shug'ullanishadi, yordam berishadi deb o'ylayman. Endi yanaki mutaxassislarni gaplariga quloq tutadigan bo'lsak, mana proteinlarni aytdik, vitaminlarni aytdik va karbohidratlar ham bolalarning o'sishida muhim o'rin tutadi. Ularning manbasi asosan qayerda? Albatta, karbohidratlar asosiy quvvat manbai hisoblanadi. Biz kundalik quvvatimizni, energiyamizni shu karbohidratlardan olamiz. Bunga non, birinch, kachalu kiradi, makaroni kiradi. Odatda
boshqa bir mahsulotlarga imkoni bo'lmagan oilalar, go'sht mahsulotlariga imkoni bo'lmagan oilalarda karbohidratlar taomnomada birinchi o'rinda turadi. Demak, muvozanat buzilgan bo'ladi, to'g'rimi? Bolani faqat non yoki arzon mana shu karbohidrat taomlari bilan oziqlantirish uning taomnomasini muvozanatini buzadi va bu qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin? Hozirgi kunda asosan ikkinchi tip shakar kasalligi yosh bolalar orasida ham juda keng tarqalgan. Buning asosiy sababi deb xuddi shu muvozanatning buzilishi, karbohidratlarning ko'p ishlatilishi, asosan karbohidratlar bilan boqish, ko'chadagi tayyor ovqatlar bilan boqish, shakarli mahsulotlar bilan boqishdan kelib chiqyapti bu narsa. Shu sababdan turli xillikka, mana asosiy uch oziqa manbai bo'lgan karbohidratlar, proteinlar, yog'larning muvozanatini saqlashga chaqiramiz va maslahat beramiz ota-onalarga.